Assalomu alaykum quyon ishqibozlari. Farg'ona mini quyon ferma machachamizdan kichkinagina obzorcha qilib beramiz. Bizda mana xudo xolasa Rex dalmatinchalarimiz mana katta bo'lishyapti bolalari. Qiziqqanlarga sotuvda bor. Gollandskiy krolik, golland panda quyonlarimiz bolalaridan bor sotuvda qiziqqanlarga. Mana keyingi quyonimiz mana bo'g'oz, xudo xolasa. Qizil satin degan quyonimiz. Keyingi quyonlarimiz mana Euro Kaliforniya quyonlardan ham bor, bolalaridan sotuvda. Keyingi quyonimiz Rex, oq Rex. Mana bolalari, otalari Dalmatin Rex. Kaster 3ta chorniy o'tdir, 3ta Dalmatin bergan. Keyingi quyonimiz mana Euro Kaliforniya samka bo'g'oz. Mashalloh. Keyingi quyonimiz mana qoravoy karlik baran. Inshaalloh bo'g'oz. Keyingi quyonimiz mana karlik almaz glass samkamiz. Mana ikkinchi tug'ishi, 5 ta bolasi bor. 2 ta oq, bitta sariq gold rangidan. Bitta Gutti panda, bitta Gavanna, 5 ta bola bergan. Bitta setkada ham mana quyonlarimiz bor. Mana Rex Gepard, mana karlik xatot, sames karlik xatot, samka tikka quloqlaridan, mana xatot baranlaridan, karlik baranimiz mana bolalari bor. Mana germilin sameschamiz, Rex Galoboy, Galant Vanda, oq qora chorniy beli deganidan, Rex Dalmatin sames quyonchamiz. Bu yerda ham bor mana Euro Kaliforniya qoshligidan sames, mana split baran erkak quyonchamiz, mana karlik tikka quloq xatot samescha, qizil satin sames. Mana bu yerda bitta Rex tricolor samkamiz bor. NZB samkamiz mana.